Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Aziz YouTube tomoshabinlari, musofirda yurgan aka-ukalar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana bugun 2023-yil 29-yanvar haftaning yakshanba kuni biz Farg'ona viloyati Bag'dod tumanidan darvoza ishlab chiqaradigan joyimizdan video tayyorlayapmiz. Xudo xolasa bitgan darvozalarimiz bor edi. Shular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Manzilimiz eslatib o'tamiz. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumanida Sho'roq yer qishlog'ida joylashgan. Mana shu Bag'dod Rishton yo'lida bu tarafi Bag'dod timosidan tushib, bu tarafi Rishtonga ketishda o'ng tarafda mana shu joyda joylashgan. Orientirda oladigan bo'lsak, mana shu tarafda mana metan zapravka bor. Metan zapravkadan 150-200 metr o'tganda qurilish materiallarining yonida mana shu joyda bizning joyimiz joylashgan. Kimga shunaqangi darvozalar, temir eshiklar, shu temir sohasiga oid panjaralar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Xudo xolasi 3 metrdan 4 metrgacha bo'lgan tayyor darvozalarimiz ham bor. Kimga razmerlarga tushsa, narxlarini kelishsak, xudo xolasa 2 kundan 1 haftagacha qolmasdan obor o'rnatib berilaveradi, xudo xolasa. Endi darvozalarimiz materiallariga o'tadigan bo'lsak, bir qator sizlarga qisqacha qilib tanishtirib o'tamiz, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, darvozalarimiz haqida ma'lumot berib o'tsak, xudo xolasa bir boshidan sizlarga tushuntirib o'tamiz. Bu darvozalarimiz hammasi bu yerda zakazga qo'yganlari ham bor, reklamaga qo'yilgan darvozalarimiz ham bor. Xudo xolasa bu darvozamizdan boshlaymiz. Yaqinroq sal, yaqinroq olib kelsangiz bo'ladi. Mana shu darvozamiz sharmankali shu darvoza deyiladi. Razmeri endi 4 metr, bo'yi 3.35 razmerda bo'lgan darvozamiz. Kvadrat metri shu holati 720 ming so'mlik holat. Mana shu joylari 2 qavat bo'lgan, qolgan joylari 1 qavat. Masalan, keladigan bo'lsak, stokalari 8ga 8 1.5ligidan bo'lgan, profillari ham 1.5lik stokadagi 6ga 4dan bo'lgan, ustlari 1.2 ligidan bo'lgan. Kvadrat metri shu holati 720 ming so'mda. 4 metrga 3.35 darvozamiz 9.5 million so'mdan tayyor bo'ladi. Shu holatda O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz. Vodiy va Toshkent bo'yicha o'rnatib berishi bepul. Voha tomonlarga kelishamiz, xudo xolasa. Bu darvozamizni 700 ming so'mdan tayyorlasa ham bo'ladi, 650 ming so'mdan ham bor. Hamma imkoniyatdan kelib chiqib tayyorlab beramiz. Hammasini tagiga shivirlar qo'yib beramiz, mashina kirganda ezilmasligi uchun. Darvozamizni kiritgan bo'lsak, bu darvozamizdan 18 mingdan bo'lgan. Darvozamiz yana 295, bo'yi 285. Holatdagi darvoza 6 million 300 ming so'mga bo'ldi bu darvozamiz. Lislari 18 lik, profillari 6ga 4, mana bu joylariga 2 qavatli bo'lgan, hamma shu yerga xolis bosilgan. Bu darvozamizning kvadrat metri shu holatda 750 ming so'mda. 800 mingligi bor, profillari 1.5 ming bo'lar. Hozir shu holatda profillari atrofi 1.5, ichi 1.2 ming bo'lar. 750 ming so'mdan tayyorlab beramiz. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz, xudo xolasa. Navbatdagi darvozamiz, kechatmasi darvozamiz. Andijon viloyati Marhamat tumaniga ketyap turgan darvozamiz. Eni 3.27, bo'yi 3.30, 5 million 800 ming so'mga bo'ldi. Profillar 6ga 4, yuzlari 1.2 ligidan bo'lgan. Kvadrat metri shu holati 550 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Bunisi Samarqand viloyatiga Kattaqo'rg'on degan joyga chiqib ketyap turgan darvoza. Bu darvozamiz kvadrat metrini 600 ming so'mdan tayyorlab berdi. Sababi buni profillari 1.5 yil bo'lganligi uchun 600 ming so'mdan bo'ldi. Lislari 1.2 lik. Agar bu profillari 1.2 lik, 1.3 lik bo'ladigan bo'lsa 550 ming so'm, 500 ming so'mdan tayyorlasa bo'ladi. Xudo xolasa bu darvozamiz 3 metr, bo'yi 3.35, shu holati 6 million so'mga obor o'rnatib keyingi darvozamizni o'tamiz. Darvozamiz yaqinroq kelsangiz. Darvozamiz o'zimizni Farg'ona viloyati Oltoyoq tumaniga o'rnatiladigan darvoza. Eni 3.5, bo'yi 3.60 bo'ladi. Tepada ochilmaydigan joyi bor, ichkarida turibdi. O'sha holati shu 2 razmerdagi kvadrat metrni 1 million so'mdan tayyorlab berdik. Darvozamizni 1 million 100 ming so'mdan ham 900 ming so'mdan ham tayyorlasa bo'ladi. Eni 3.5, bo'yi 3.60 lik holatiga 12.5 million so'mga tayyor bo'lgan. Kraskalar endi tayyor bo'lyapti, xudo xolasa. Kraska sepishga ustun qilmadik, sepib kraskadan keyin bir qator videosini chiqarib o'tamiz. Bu joylari 2 qavat bo'lgan, ishlari orqalari 1.8 ligidan bo'lgan. 1.5dan 1.5 arqonchasi va 2 uchastkalari qo'yilgan. Yaqinroq ketmasak, mana shu
Mana germetiklari bo'lganidan kraska kirib, boshqa olib qo'yadigan joyi yo'q. Xudo xolasa yaxshi xizmat qiladi. Mana bu joylari mana 2 qavat bo'lgan. Baquvvat chiqadigan darvozalarimizdan bittasi. Keyingisini bir ko'rsatib o'tasiz, xudo xolasa. Eshikcha ham qolib ketibdi, eshikchani ham tushuntirib qo'yaman. Bu eshikchamiz endi 1.5 bo'yi 2 yotqiz. Shu holat kvadrat metri 550 ming so'mdan tayyorlab beramiz eshikchalarimizni. Navbatdagi darvozamiz Chimyonga, Farg'ona viloyati Chimyon degan joyiga o'rnatiladigan darvoza. Yeni 4 metr bo'lgan, bo'yi 380, 9 million 800 ming so'mga karmarkalisli darvoza deyiladi. Bu darvozamizni Lusiyo profili projektlaridan bo'ldi. Kvadrat metri 650 ming so'mdan tayyorlab berganmiz. Bu holatda ertadan boshlab darvozalarimizni o'rnatishni boshlaymiz. Xohlagan stilni kiraskani tanlashtiradi. Kiraskani farqi yo'q. Pulida narxida o'zgarmaydi. Mokre deydimi, oq deydimi, boshqa xohlagan ranglarni sepib beraveramiz. Kvadrat metri shu holat 650 ming so'm holat. Keyingi darvozamiz. Bu darvozamiz ham 18 listdan bo'lgan darvozamiz. Mokraspalar rangini qarish mumkin bo'ladigan. Razmeri 290 ga 285 deb 6 300 ming so'm holat. Holat. Kvadrat metri 750 ming so'm. Darvozalarimizni ham bir qator ko'rsatib o'tdim. Orqasidagi turgan darvozamiz pechatli stil darvoza deyiladi. Bunisini kvadrati 530 ming so'm, narigi tarafda turganiniki 450 ming so'm. Buning listlari bir-birlikdan bo'lgan, buniki bir-ikkilikdan bo'lgan. Shu ichkarida bo'lgan jarayonlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Mana ichkarida bo'lib turgan jarayonlarimiz, mana ustakalarimiz, xudo xolasa, mana 18 listlarda. 18 list qanaqa bo'ladi deyshadi. Mana qora kuydirilgan listdan bo'ladi. Unaqa oq list ishlatilmaydi, xudo xolasa. Mana 18 listli darvozalarimiz tayyor bo'lyapti. Mana yonlari shivillerdan deganlarga, mana shivillerdan tayyorlab ulag' bo'lmaydi mana, xudo xolasa. Ulag'lar qo'yilmagan. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, Telegram, WhatsApp ijtimoiy tarmoqlar orqali kataloglar tashlab beramiz. Sizlarga yoqqan darvozalar bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa tanlasalaring, pulini chiroyli qilib kelishtirib, o'rnashtirib beriladi. 18 listli darvozamiz mana ruchnoy robota darvozalarimizdan bo'layotib turgan jarayonlar, xudo xolasa mana ishlatiladigan materiallarimiz, profillarimiz. Boshlanib turgan darvozalar holati. Mana bu darvozamiz sharmarkali stil, o'sha hozir talab ko'p bo'lib turgan darvozalarimizdan bittasi. Musofirda yurgan akalar, ukalar bizni uzoqdan yaqindan kuzatib borayotgan hammalaringga rahmat. Biz kanalimizni yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xolasa fikrlaringni kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Chiroyli qilib qo'limizdan kelgancha o'rnashtirib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.